Xo'p, мокрый asfalt siznikimi bu? Yili nechi buni? 15. 2015. Краска si? Kichik ketmas. Крыло dami? Xo'p, kichkinagina пятно si bor ekan. To'rtta balonlarning holatlari yaxshi. Полик i bor, чехол i ham bormi? Чехол i yo'q. Bu o'zingiznikimi yo moshina? O'zingizniki. 2015-yil. Yurgan qancha edi? 170 ming. 1.5 konditsioner, a? 1.6 emas, 1.5 konditsionerligi. Мокрый asfalt. O'ta ideal ekan. Yurgani ham kam ekan, xudo xohlasa. Yili ham yaxshi ekan. Puli ham yaxshi bo'lsinchi. 5 ming. Beramiz. 5 ming aka, Lasetti qo'yibdi-ku, 4 ming dollar, 4,5 ming dollar. Sal kelishtirib, real savdosini ayting. Savdolangan yo'q. Savdo bormi? Endi keldingmi? Endi o'zlariga hali erta, xudo xohlasa sotamiz, xudo xohlasa. Shu bozorda bo'lsin, kanalimizda bo'lsin. Alloh nasib qilganiga beramiz. Lekin mo'ljalingiz nechi bu? 48. Bu tepkilab tashlaydi edi kameradan, orqadagilar. Tepkilab tashladi. Tepkilasa ham qo'yamizmi? Iloji yana kaltaymizmi? Va izohlarda so'ksangiz ham, so'kmasangiz ham iloji yo'q. Biz to'liq ma'lumot berishga harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelganicha, ha, 4800 dollar deb turyapman. 4000 dan o'tsa telefon qilsin. U yog'ini gaplashasiz. Misol haligi telefonda baribir ko'rib, tepasida qo'lingizni ushlab turib, baraka deb turib gaplashgan boshqada. Yani ana yerda hammasi yozaveradi. Yozadiganlar. Endi mashina holati yarasha. Tushunib turman, mana mashinangiz zo'r. O'zi rangi ham misol мокрый asfalt yoqadi man o'zimga ham. Endi hammaga ham yoqadi, lekin mana bu yerga kelmagungacha hech kim bilmayapti bu narsani. 4200 dollar, 4300 dollar bilan telefon qilishsin, keyin u yog'ini gaplashasiz. To'g'rimi? Nomeringizni kiritaylik. 97 97 376 376 0104. 0104. Generalniy chiqadi. Xohlagan dokumentingiz bo'ladi. 4200, 4300 dollar bilan telefon qilasiz, lekin mashinani qimmat deyishingiz mumkin, lekin mashina o'shanga yarasha. Narxi ham o'shanga yarasha bo'lishi mumkin, lekin kimga nasib qilgan bo'lsa, Alloh o'shanga nasib qilgan bo'lsa, buyursin. Ha, aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'lasiz. Assalomu alaykum. Aka. Assalomu alaykum. Uylar tinchmi? Charchamayapsiz? Maza yaxshimi? Charchamay. Uydagilar. Aka, rahmat, shu yetim Damas bor 25 qo'yib yuboring. 25 narxini qimmat aytasizda. Nechi pul aytay aka? Bilmayman, assalomu alaykum. Pulini siz kutmagan narx qo'yadilar. Aka, o'zi yaxshimi? Kuyov bola. Hali ham uylanmadingmi? Yil o'tib ketib qoladi. O'sha video chiqishi, Aka, o'sha bitta video chiqishi. ro'zg'orbop yigitlar bor bizda aka. Ya, Bitta aka yaxshi kelin bo'lsa- aytdik, bilmayman bu haligi mashinasi bilan desa ham nima qilmayapti. O'sha video chiqqandan keyin lekin klientlar ko'paydi. Ko'paydimi? Klientlar ko'paydi. Faqat qizlar bo'lib ketyapti bu yoqqa. Bular kimdan bular? Lasettilar. Bizdan aka. Qulayroq mashinalarni qo'yaylik. 2013 Hop. avtomat Hop. 1.6 motor. GCV Svet. Hop. Краска si 5300 dan tushib beramiz. Краска si bor, 30% bor ustoz. Tayyor ekan a? Malibu barlarimi? Malibuga o'xshash barlari bor ekan. Malibu bar laqabli bor. Ha, Malibu bar laqablik bar ekan. Hop. Чехол i bor, коврик i bor. 3-chi pozitsiya monitorlari bor. Avtomat коробка 1.6 1.8 mi? 1.6 avtomat. 1.6 avtomat. Toshkentning mashinasi оформить mi? Real savdosi nechi pul bu? 5000 ga beraveramiz. 5000 ga. Kuyov bola sal kelishtirib ayting buni. Pulga to'y nima kerak? Sotaylikmi? To'yga pul kerakmi? Ha, to'yni qilaveramiz, farqi yo'q. Sal kelishtirib qo'yaylik, buni sotaylik. Endi hammani mashinasini sotyapmiz, sizlarnikidan ham sotaylik deyapmiz-da. 4,5 bilan telefon qilishadi. U yog'ini 100 so'mdir, 200 so'mdir, 300 so'mdir, u yog'ini o'zingiz kelishasiz. Iloji yo'q, men buni 5000 dollar deya olmayman. 4500 dollar bilan telefon qilsin. Telefon qilishaversin, Siz gaplashamiz. bunaqa qilib qo'lingizni ushlamagungacha bermaysiz-ku baribir, to'g'rimi? 4,5 bilan telefon qilasiz. Lekin sharti оформить. To'g'rimi? Xo'p, nomer oxirida aytamiz, bitta qilibdi 401 kim ekan? Bizdan emas. Bu 13 aka, avtomat. Legenda. Legenda 1.6. 1.6. Lux konditsioner. 53 kam bor. Toza. Voy, o. O'tgan hafta yilichi buni? 15. 2015-yil. O'tgan hafta 4000 dollar plyusga desam, odamlar urmadi xolos. Lekin sotdik. Shumkasi bor ekan, a? Bu ham оформлен mi? Bu aka. Yeni ham bor, yana ham chiqaveradi. Gen ham chiqaveradi. 2015-yil. Hop, pultlari bor ekan, mejigar pultlari bor ekan. Nima yonmayapti bu? 251 ming. 251 ming 2015-yil, kraskasi top toza, to'rtta bolalarning holatlari yaxshi. Hamma joy shumka. Gazlari bor a? Metan gazlari bor. Buni savdosi realchi. Real nechi pul bo'ldi? 5 mingga beramiz. Bundan tushib bera olmaymiz. Oxiri. Ha, oxiri 5 mingga beramiz. Mashina bitta minadi. Bu nima bu? Kuchaytirilganmi bu nima bu? Tovuqlargacha установка qilib qo'ygan. Konditsionerlar dekabr eslatadi. Shuni o'tiring, dekabrda uyg'ona bo'lasiz. Ya To'rtta maşalloh. PVN xotirjam yuradi bizda. Xo'p, endi so'ksangiz ham qo'yamiz, iloji yo'q. So'ksangiz ham qo'yamiz. Kommentariyada yaxshilab so'king. Ha, kommentariyada, izohlarda so'ksangiz ham buni haligi Novos bu. Mana shu ukamga o'xshagan ekanda bo'lmasa. Ukam ukasi ekanda. 5000 dollarga oxiri. Nomeringizni kiritaylik endi. 93lik 93lik 121 121 58 58. 58 58. Bunisi generalni ham оформить ham, bunisi faqat оформитga Toshkentning mashinasi. Xohlasangiz qarang, 01 bilan yuring, xohlasangiz buni оформить qilib 50 partiya bilan yuring. Ikkalasini ham 4.5 plyusga 5000 dollar oxir. U yog'ini 58 58 bilan gaplashasiz. To'g'rimi? 25-yil Damasingiz endi hop, 25-yil. Hop. Zavoddan erta yetim qolgan. Erta yetim qolgan. Ha. 17 ming yurgan. 17 ming yurgan. Gaz o'rnagan. Gazi bor, propan. Gazi bor. Propan qo'yib qo'yilgan. Mashalloh. Propanlari bor. Bitta nuqsoni bor. Hop. Eshik bilan mordada yengil kraskasi bor. Mana shu eshik bilan Mordada. mana shu mordada yengilgina kraskasi bor. Strashniy udari yo'q. Ich pishilarga o'tmagan. 17 ming yurgan Namangan mashinasi generalni chiqadi. Generalni chiqadi. Chayin kalpaklarni qo'yib qo'yishibdi. Bolalarning holatlari zo'r. Buni narxichi buni shep? Narxini nechi pul qo'yaylik aka? Bilmayman endi. Ayting aka. Endi men aka hozir unda shu turishda siz so'kib yubormang mani. 6300 dan tushib bersam bo'ladi. Izohda endi fikrlarni ham qoldirishadi-da. Real savdosi bo'ldim. Yo'q, endi olib keldim, lekin ko'ndalang qo'ydik. Damas bozorga ham olib kirmadik. Ha, Damas boz. Alohida tursa zo'ri sotilib ketardi. Xudo xohlasa baxt ochilib ketadi. Inshaalloh. So'ragan yaxshi, korobka, zadnimoz, podnimoz hech qanaqa to'liq ma'lumot berishimiz kerak. Biz qo'ldan kelgancha kovrigi bor, chexollari bor, tepalarini dermantinning kojalardan tortib qo'yishibdi. 6300 dollardan o'tib beramiz deyaptilar. U yog'ini telefon qilasiz. Balki 5 ga, balki 5.5 ga, balki 6 ga Alloh bilguvchi o'zlari bilan kelishib bitirasiz. Nomeringizni kiritaylik. 90lik 90lik 551 551 41 11. 41 11. Qarang hoji aka, 2025-yilda ham 5.5 ming, 5000 dollar, 5.5 ming dollar bilan realni oladigan holatga keldik. Bu haligi yangilari ham misol haligi 7000 dollarda, 7000, 7.5 mingmi shunaqami? Aka, bozoringiz bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Bir osh boshqa beray, chusga kelsangiz. Aka 1-0. Yutdimmi? Ha, yutaman-da. Savdo dunyosidagi bola doim yutar. Sizdan bu? Assalomu alaykum. Aka, tinchmisiz? Yili nechi buni? Pozitsiyasi? Birinchi pozitsiya. Konditsioneri bor. Ishlab turgan. Yo'q. Konditsioner ishlamaydimi? Ha. Ha, gaz quyish kerak. Lekin soz holatda 1.6 1.8 mi? 1.8. Kraskasichi? Kraskasi shu yonlarida bor, eshiklarda. Ha. Strashniy kaltaga yo'q. Dehqondanmi? O'zingizniki mashina? Tirikchilik. Tirikchilik, ha? Tirikchiligi shunday dehqonni singari qaramasdan, haligi 100 so'm 200 so'm foydasiga beraveramiz. Inshaalloh. Narxini aytaylik. 5.5 deyapmiz, kam bor. 305 ming. Страшный kaltaga yo'q, u yoq bu yoqlarga kosmetikasiga краска qilib qo'yilgan holatda. Gazi bor metan. Namanganda mashinasi, gen chiqadi. Real savdosi bo'ldimi? Yo'q, real savdo bo'lmaydi. Aka, 5,5 sal qimmat aytyapsiz. Arzon qilib beramiz. Nechi pul qilib berasiz? 5000. To'g'ri bilan telefon qilsa bo'lmaydimi? Yo'q. To'g'ri bilan telefon qilsa, yo'g'ini gaplashaverasiz. To'rga gaplashib. Endi aka, qo'ydik-da, 3900 dollarga qo'ydik. Endi Jentr qilib qo'yilgan. Urilib bir anavi bo'lmasa. Yo'q, jentr qilib qo'yilgan ekan, краска si 50% краска si bor ekan uni faqat. To'g'risi gapda. Hozirgina краска si bo'lmaganligi uchun 4000 dollar qilyapmiz. 20% ham chiqmaydi aka. 4000 dollar qilyapman o'shanga. Yo'q, 4000 gap. Qancha bilan telefon qilsin? 5000, 5000. Oxiri undan kam yo'q. Magazin narxi 5000. Akam bosh qotiryaptilar, 5000 dollar deb turib. Kelishtirib berasiz, iloji yo'q. 4,5 bilan telefon qilishadi, u yog'ini gaplashasiz. 4000 dollar dedim, unamadingiz. Hozir съёмка ketyapti. Ha, aka, bizda прямой эфир, negativ gapirib yuborsangiz ham, noto'g'ri gapirib yuborsangiz ham Negativ. Hammasi yoziladi. Hammasi yoziladi. 4,5 bilan telefon qilasiz. 4,5 bilan telefon qilasiz. Xudo xohlasa bitiramiz. Nomeringizni kiritaylik. 91lik 91lik 180 180 62 10. 62 10. Generalniy chiqadi. 2011-yil. 11. 350 ming yurgan ekan. 5 ming. 305 ming yurgan, краска si 20% ham chiqib chiqmaydigan. 4,5 ming плюс ga. U yog'i 50 so'm, 100 so'm, 200 so'm bilan bitib qolishi mumkin. Xudo xohlasa shunaqa mashina qidirib yurganlarga jo'natib qo'ying. Tayyor metalligi. 1.8 a? 1.8. Motorlari zo'r, hech qanaqa коробка, motor, ходовой lar hech qanaqa ishi yo'q. Jim a? Yaxshi. A? Aka, bozoringiz bersin. Telefon qilishadi.